Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan sog'lik omonlikda ko'rishib turgan bag'oyat xursandmiz. Xudo xohlasa, yangi заказ larimiz toza tondirdan chiqqan gabion setkalarimizni порошковый краска ga urilganlari keldi. Do'shga 5 5, simi почти 4lik bo'ladi, do'stlar. Yana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, yana точно 5 cm 5 cm. Bular sotib yotirmiz shu vaqtdan. Kvadrati 70 ming so'mdan bo'lib turib, kattaroq объём lari ozroq keladigan yeri bor. Yine ko'rishlaringiz mumkin. 2 metr 3 metrligi bo'ladi. 2 metr 2,5 bo'ladi. 2 metr 2 metrligi bor bu yerda, do'stlar. Kimi nechalli miqdorda bo'lsa, Xudo xohlasa, bor, topiladi, do'stlar. Kelaverasizlar. Yo'q bo'lib qolib, qaytib ketib turgan mijozlarimiz uzr so'raymiz. Va do'stlar, yine bular 5 sim 5 sim еврозабор. Do'shkam 5 20 santimetrlik. Bular по заказной keldi. Mijozimiz bu yerda общий 100 metrdan ziyod bor. Xudo xohlasa, 2 metre uzunligi 3 metrlik. Bu заказной etib chiqartirilgan bu. Simi 5 5lik, do'stlar. Kimga shunday sifatli zavodni setkalari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizlar bilan bog'lanishlaringiz mumkin. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Og'zaki aytib o'tganimiz ham 99 122 61 13. Manzillarimiz To'rtko'l tuman Televishkani ro'parasida joylashgan, do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda sog'lik, omonlikda ko'rishguncha.